Qani mani narsalarim? Necha marta aytganman, shu dokumentlarimni yig'ib olib qo'ygin deb turib. Jonimga tegdi. Anta mani bittasi kutib o'tiribdi o'zi. Ketishim kerak. Nimaga qaramaysan? Счёт ga soldim, adasi. Ya qani счёт ga solgan bo'lsang? Hozir topib beraman. Уже borib to'ydirib yubording mani. Bee'tiborliging, mana shunaqa qiliqlaring bilan. Jonimga tegdi san bilan mana bunaqa yashash. Qachongacha gapiraman man? Tutoqib ketyapman o'zi senga har safar gapirib. Muhammad Amin, bu yoqqa qara. O'tasiz top. Xo'p. Qayerdan uylandim o'zi bunga, ha? Ha, nima bo'lyapti? Jonimga tegdi bunaqa xotin bilan yashash. Nimaga uylandim o'zi bunga? Har safar aytaman bunga, "O, qo'ygan narsamni olib qo'y darrov, oyoq tagida yotmasin" deyman. Mana hozir mani dokumentim yo'q. Oyi, ancha ketishim kerak, bitta odam kutib o'tiribdi uyi tagida. Necha safardan beri bitta gapni qaytaraman. E'tiborli bo'l, e'tiborli bo'l, farosatingni ishlat deb. Charchab ham ketdim o'zi mana shundan. E, bola, Ollohdan qo'rq. Bu hali yosh bo'lsa, 18 yoshida sanga olib berdimi? Nima, bu erga tegib ko'rganmidiki? San o'zing qo'ygan talablaringdan ortig'ini bundan kutsang, shunchalik tajribali bo'lishini istasang, nimaga 40 ga kirgan, bitta ikkita er ko'rib ajrashgan, erga qanaqa muomala qilishni bilgan, qaynona qaynotasiga yaxshi munosabatda bo'lgan, sanga itoatni zo'rini qilib beradigan ayolga uylanmading? Bu qiz endi o'rganyapti, endi shu xonadonga moslashyapti. Boshqa xonadondan yangi xonadonga keldi. Ularni uyida boshqa sharoit, bizani uyda ro'zg'or, tutun boshqa. Bolam, ota onasini, hamma yaqinlarini bitta san uchun tashlab kelgan, shuni bilasanmi? Eri ko'yniga qanaqa qarash kerakligini, unga qanaqa itoat qilishligini endi o'rganyaptiyu, bolam. To'g'ri, bu narsalarni ota onasidan ko'rib o'rgangan bo'lishi mumkin, lekin amalda bu narsalar qilinsa, sekin sekin tajribasi ortadi. Xotiningdan nolima, bolam. Endi 18 yoshga to'lgan qizni olib berganmiz-ku sanga. Ayolga tog'dek talablar qo'yishga uyalgin. Uni ham shu uyga moslashishiga imkoniyat yaratib ber.